Рамазон ойда. Лада Веста автомобилини 10 миллион сом фойда билан харид қилинг. Автомобиллар сони чекланган. Шошиling. Толиқ маълумот расмий дилерлар ва lada.uz сайтида. Kun o'tmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Yuragim sen deb so'zlar va doim sen deb bo'zlar. Menga ne kerak ko'zlar, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Alo. Aka, men keldim. Hop, chiqyapman. Hop. Shu yerdaman. Mana 2 daqiqa. Assalomu alaykum. Yaxshimisan, uka? Rahmat, yaxshimisiz. Seni bir o'zota qilganim sababi Ano qizi ishi bo'yicha chaqirgandim seni oldimga. Ha, buni pasportiga nima Koreyaga viza urilgan. Mani bu xavotirga soldi. Koreyaga boradigan qiz hech zamonda Dubayga boradigan bo'lib qoldimi? Senga bu hol shubhali emasmi? Bo'pti, mana onamga telefon qilib so'ray. Qil onangga bo'lmasa gaplash. Alo. Oyi. Ha. Bu qizi Koreyaga vizasi bor ekan pasportida. Nima qildi bo'lsa? Ha, bu Koreyaga bormasan, nega Dubayga ketyapti ishlagan? Men ko'rdim, uni lekin bu narsa xayolimga kelmabdi. Ha, bu tinchlikmi ishqilib? Voy, xavotir olma, ketadi. Tinch tanish odam orqali kelgan, o'ylama. Xo'p. Nima dedilar? Xavotir olma, hammasi joyida deyaptilar. Menga qara bor. Muammo bo'lmaydi, u qiz boradi dedilar. Mana men senga 3000 ni beryapman. Xo'p. Qolganini samolyotga chiqayotgan paytda men beraman seni qo'lingga, qolgan pulini. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, men sendan buni 2 qissa qilib qaytib olaman. Oyinga yetib qo'y gaplarimni, tushundingmi? Siz xotiramga hammasi joyida bo'ladi. Mana pasporti, mana chiptasi. Tushundingmi gapimni? Ha, bo'ldi. Sog' bo'ling. Ko'rishamiz, sog' bo'ling. Voy. Alo. Umidi. Assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? Yaxshimisan, Umidi? Umidi? Bir narsaga tushunmadim. Koreyaga vizam bor ekan. Nima uchun sen meni yonimga chiqirib kelding? Koreyaga boravermading? Bir muddat oldin Koreyadan bittasi ish topib beraman deb va'da qilgandi. Rozi bo'lgandim. Keyin kutdim, o'zidan o'zi yo'q bo'lib qoldi. Vizani qilib berdimi? Ha, viza qilib bergandi. Ha, tushunarli. Yoki siz ham aynib qoldingizmi, xola? Yo'q, aynib qolmadim. Senga yordam beraman deb va'da berdimmi? Yordam beraman. Ha, rahmat. Shunga bir oydalik kredit deb qiluvdim.
Ha, tushundim. Yo'q, xavotir olmang, hammasi joyida. Mayli, xo'p bo'pti. Xo'p. Ha? Anu xola telefon qildi. Xo'sh, Koreyaga vizing bor ekan. Nimaga bormading deb so'radi. Nima qilib qo'ymadingmi? Yo'q, menga bittasi ish taklif qilgandi, keyin yo'q bo'lib qoldi dedim. Ishondimi? Ishondi shekilli. Ishqib. Qovun churmasang bo'ldi-de. Yaxshi niyat qil. Xo'p, lekin yolg'on bo'yicha Aizadan o'tyapsan. Nodir. Ada, men tayyor bo'ldim. Bor ko'lamiz mopam olib kelgani? Mana shunda kiyinib chiqay, sen mashinani qizdirib tur. Xo'p. Xo'pmi? Xo'p. Bo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Ha, keling. Rahmat. O'tiring, marhamat. Bugun Qurbon va Nargizaga javob beraman degan ekansizlar. Uni olib ketgani keluvdim. Uni olib ketishga bugun otasi kelaman degandi-yu. Men bir og'iz telefon qilib so'rasam maylimi? Mayli. Alo, Komiljon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerga Nargizani olib ketgani qaynona oilalar kelibdi. Nima qilamiz? Ha, shunaqami? Hozir biz ham bormoqchi edik. Bo'lmasa, hozir ular bilan o'zingiz gaplashing. Marhamat. Alo. Assalomu alaykum. Xudo yaxshimisiz? Assalomu alaykum, xudo yaxshimisiz? Tuzo, yaxshiman. Nargizani olib ketgani keluvdim. Yo'q, ey xudo, siz o'g'ri bo'lmang. Uni o'zim olib ketaman. Bolamni o'zim bilan olib ketsam degandim. Unga o'zim qarayman. Sizni qiynab qo'yadi. Qiynalmayman, yo'q. Komiljon, xavotir olmang. Unga o'zim qarayman. Mayli, men nima ham derdim. Baribir siz ham bolalaringiz. Kechga bolalarni olib borarsizlar. Xo'p. Mayli, xuda, boraman. Rahmat. Bularga o'zingiz tushuntiring. Mana. Olamda Komiljon. Qizalaka, qizimni qudam olib keta qolsinlar bo'lmasa. Bo'lmasa bularga qo'l qo'yib ketadigan joyi bor edi. Qo'l qo'ydirib olaman, maylimi? Ha, mayli. Xullas, kasallik varaqasini ularga berib yuboraman. Xo'p bo'ladi aka, rahmat. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Kasal bo'lmanglar. Xo'p, to'g'ri tushunasiz endi, rasmiyatchilikdi. Mana shu yerga imzo qo'yib berasiz. Mana bu kasallik tarixi. Buni orqasiga dorilarni yozdim. Vaqtida chirasizlar. Bu kasallik varaqasini o'zingizlarning poliklinikaga olib chiqib berasizlar. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Rahmat. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Mana siz so'ragan hamma hujjatlarni olib keldim. Bo'ldi, hozir bir daqiqa. Xodimlarimizga topshiramiz, ha? Ishni bugun nimadan boshlayman? Ishni Dunyoxon, meni qo'l ostimdagi tergov ishidan boshlaymiz. Tushunarli. Ana bo'ldi. Xodimlarning xonasiga chiqib, ishingizni topshiramiz. Keling, Nargizaxon. Adelya. Adelya. Kelin. Kelin, qattasiz. Assalomu alaykum. Voy opajon. Yaxshimisiz? Ko'rishmaysizmi? Ko'rishaman. Yoningizdan o'tolmadim-da. Yaxshimisiz? Tuzalib qoldingizmi?
Tepadagi xonani opangizga chiroyli qilib tayyorlab bering, xo'pmi? Tepadagi xonanimi? Oy jon, u tepadagi xonani ta'mirlatib, o'g'lingiz bilan bollaga xona qilib beramiz degandik-ku. Qanaqa ta'mirlash? Hammasi joyida-ku. Bolalaringiz qani? Sinimni chaqirib, bolani berib yubordim. Chunki opajon, betoblay-u, tinchlik kerak ularga. Ishonchim. Opangiz endi bolalari bilan shu yerda qoladi. Shu yerda yashaydi. Tushundingizmi? Oling sumkani. Nega anqayasiz? Bering. Yuring. Men xonamga kiramiz. Laylo, nima qilasan? Shu har doimgi ishim. Mollani qara, kecha mazza qilishdi. Adasi, eslaysizmi? Esizdami, oldinni qul haqqi boramiz desa, oyjon har doim ruxsat bermasdilar. Eslaysizmi? Ikkisidan hech xafa bo'lmagansan. Ne xafa bo'lishimiz kerak? Ular nima qilsalar ham bizani onamiz-ku. Har doim bizani o'ylab gapiradilar. Yomon bo'lsin demanglar-yu. To'g'ri aytasan. Rahmat senga, Laylo. Nima uchun? Sabring uchun. Onamga, menga bergan mehring uchun. Xudoga shukr, juft halol tanlashda adashmabman. Nega rahmat aytasiz? Bular meni vazifam-ku. Onam nima desalar ham gap qaytarmading, har doim xizmatlarini qilding. Ota-onamizni norozi qilib, to'kis baxtga erisha olmaymiz. Senda sabrli ayolni ko'rdim, boringa shukr. Qo'yadasi. Rozitmadingiz-ku, choy ichasizmi? Tayyorlab bersang ichaman. Yuring ketdik. Dilfuz opa, mumkinmi? Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Dilfuz opa, men ishdan bo'shamoqchi edim. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Oila qoniqtirmadimi? Yo'q, tinchlik, hammasi joyida. Oila yaxshi, faqat Koreyaga o'xshab ketayotgandim, shuning uchun. Unda ariza yozishingiz kerak ekan. Mana arizam. Balkim o'qishni bitirsam, O'zbekistonga qaytganimda sizlarga ishga kirarman. Mayli bo'lmasa, Umida, o'qishlaringizga omad. Rahmat. Yaxshilik uchun ketayotgan ekansiz. Mayli, rahmat. Yaxshi qoling, yashashinglar. Mayli, yaxshi boring, rahmat. Uf, oppa. Oyjon. Ha. Voy, mana bolam kelibdi-yu. Yaxshi keldingmi? Ha. Oying tepada. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oying keldilar tepadalar, shoshmasdan chiqinglar. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xudo yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Kelinglar qani. Qani onasi? Xo'p, rahmat. Qani, marhamat. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Ilohomi. Ilohomi, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Ilohomi. Yaxshimisiz, xudo? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Siz yaxshimisiz?
Rahmat. Yurimiz. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kela qoziba. Ke o'tir. Ke. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan qizim? Assalomu alaykum. Zerikmadingmi? Yaxshi yuribsanmi? Assalomu alaykum ojon. Va alaykum assalom. Rahmat. Yaxshimisan qizim? Tuzummisan Nargiza? Yaxshi bo'lib qoldingmi? Yaxshi keldingmi? Ada siz yaxshimisiz? Yaxshimisan qizim? Men yaxshiman, rahmat. Uyga ketasanmi? Ojon, nima desalar shu. Adela, a choy poy. Yo, ovora bo'lmay. Biz ro'zadamiz. Boray ekanda. Ruxsat bering. To'g'ri qilib ketardinglar. Rahmat, Xudo. Ilohomin. Ilohomin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Shu qizlarimizni baxtini, kamolini ko'rib yuraylik. Yaxshilikka bosh bo'lib yuraylik, Xudo. Ilohomin. To'ylar bo'lsin. Alloh. Ilohomin. O'ldirib ketilgan shaxsning ismi Ilhom. Buni Sobir ismli kishi katta pulga aldab ketgan. Hozirda Sobirjon va marhumni turmush o'rtog'ini gumondor shaxs deb o'ylayapmiz. Men bularni taniyman. Kimni? Mana bunisini. Va mana bunisini ham taniyman. Bularga boshqa tumandan ham ish ochilgan. Undan xabarim bor. Sizni nima aloqangiz bor bu yerda? Meni yaxshi ko'rgan insonimni pichoqlab ketgandi bu. Siz guvohmisiz hali? Aylanib kelganini qarang. Bu ishda o'zim ham surishtiruv olib borsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Bo'ldi. Buni maqolasini qachonga tayyorlab berishim kerak? Imkon qadar tezroq. Xo'p. Bu ayolni ham taniyman, Nargizani. Bu ayol Ilhomni turmush o'rtog'i yo'q. Uni qayerdan taniysiz? Bu meni kursdoshimga bir tuhmat qilgan edi. Ana bo'lmasa, yerda dumaloqligini qarang dunyo. Baxtiyor aka, bu ish bo'yicha men o'zim ham surishtiruv olib borsam bo'ladimi? A? Ha, mayli, olib boring. Lekin oldin tergovni o'zingizdan boshlasak bo'lar ekan dunyo ham. Hammasini bilar ekansiz, u ancha yordam berardingiz. Qo'limdan kelgancha hamma ma'lumotlarni yig'ishga harakat qilaman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, tuzumsiz? Rahmat, meni oyingizda chaqirtirgandilar. Ha, oyim, men buni sizga berib yubordilar. Buni nima qilaman? Buni olingda. O'zingizga yoqqan kiyimlarni tanlab kiying. Dubayda kiyimlarning hammasi qimmat ekan. Xo'p. Chiroyli kiyimlarni olib kiyib olasiz. Xo'p, tushundim. Alo. Alo. Dunyo. Ola bi. Meni ana uyga chaqirtirishganiga keluvdim. Meni qo'limga 500 dollar pul berdi. Nima qilay endi? Puli tegmay tur. Aytganim qildingmi, telefonga yozdingmi? Ha, diktofonimga yozib oldim hammasini. Bo'ldi, ertaga Ruvadagi boramiz bo'lmasa. Pulni beramizmi? Uyga bor. Xo'p. Ha, o'sha yerga topshiraman. Xo'p, xo'p, tushundim. Mayli, ehtiyot bo'l. Bo'pti, xo'p. Qani, ilohimning tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Tutgan ro'zalarimiz ilohim dargohida qabul bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Qani, suvlardan olinglar-chi. Ma bo'lim. Qani, bu yoqqa. Kimdir keldi. Qarang, qarang, qarang. Xo'p, ojon. Mayli.
Shu piyolaga suv izlab. Ancha o'rganib qoldingmi Rozaga? Olaqa. Ha, o'rgandim. Oyjon, siz so'rab kelishibdi. Chaqiring Nasiya bahor, chaqiring, kirsinlar. Qani kim ekan? Assalomu alaykum. Tushunmadim. Nima qilsam bu yerda? Nimaga kelding? Nimaga kelding? Kim bu? Nega kelmayman? Kim bu? Oyjon, men kelinizman. Bu navaris. O'chir. O'chir chakaga. Nimaga o'chiraman? Adam ham oyman uydan haydashdi. Qayerga boring? Erining oldiga bor deyshti. Hasan, yuringlar. Ha. O'chir chakagingni. Nima deysan? Laylo, men senga tushuntirib beraman. Avval menga tushuntir. Oyi. Bor. Xotining yoniga bor. O'tir. Tushunmadim. Qanaqasi xotini bo'lasiz? Oyjon, o'g'lingiz menga uylandilar. Meni nikohlarga olganlar. Nima? Xir. Bolari xotini bor-ku. Men bilmagandim. Bulardan xabarim yo'q edi. Meni tashab ketdilar. Meni nima aybim bor? Ota-onam uydan haydadi. Ko'chada qoldim. Meni bolam aybi nimada? Meni to'g'ri tushuning. Hammasiga o'g'lingiz aybdorlar. Bunaqa bo'lishini xohlamagandim. O'g'lingiz oilasi borligini bilmagandim. Meni ota-onam uydan haydashdi. Oyi, hayotimda ichmaganman. Bilasiz, unaqa narsalarni og'zimga olmayman, harom narsani. O'tgan yili bilasiz, lavozimimni ko'tarishgandi. O'shanda katta qilib banket qilishuvdi. O'tda ayollar ham, erkaklar ham bor edi. Bilmayman nima ichdim, hushimni yo'qotdim. Ertalab ko'zimni ochsam, malikaning uyida ekanman. U menga har xil gaplarni gapirib, baqirib, shallaqli qilib nomusimga tegding deb aytdi. O'zim istab qilmadim bu ishni ona. Oradan vaqt o'tdi. Homiladorman deb aytdi. Borib tekshirtirsak rostanim shunaqa ekan. Onasi kelib janjal qildi. Qizimni nomusiga tegding deb. Qamataman har xil gaplar qilib. Majbur bo'ldim keyin. Shu ishga qo'l urishga. Oilamga xiyonat qilmadim ona. Xiyonat qilmaganing shumi? Bolasini ko'tarib keldi-ku. Aytmoqman-ku, bir kun bo'lgan bu narsa. Bundan keyin tegmaganman. Men uni tinchib kelgandim, u yo'q bergandim. Pul so'radi, pul berdim. Laylani oldiga kir. Yaxshilab tushuntir. Kirdim, gaplashmayapti, eshitishni ham xohlamayapti, tushungisi ham kelmayapti. U kechirimli. Kechiradi. Men buni oxiriga yetaman. Sana gumoning yo'qmi? Yo'q, yo'q. Qattan bilasan. Xushsiz bo'lganman deyapsan-ku. Balki mayli. Gumonam gunoh. O'zimga o'xshaydi shekilli, o'g'lim. Ha. O'zingga o'xshaydi. Shirligini qara. Juda ham asal bola ekan. Shuning uchun ham uyimga kirgizdim. Lekin bilasanmi, sal u yoq bu yog'imni tug'ilganidan keyin uni alohida kvartiraga chiqarib yuboramiz. Oyi, u bilan gaplashing.
o'g'limni menga berib, ketsa Moskvasiga qaytib. Esing joydami? Qaysi ona bolasini beradi? Bolasidan kechganda allaqachon tashlab kelardi. Bolasini kechmaydi u. Mayli. Buni ham bir yo'li topilib qolar. Sabr qilaylikchi. Bor. Xotiningni oldiga kir. Kechirim so'ra, yalin. Xo'p, oyi. Mana, dunyo choy. Dunyo. Buncha hujjatlar ko'p. Ha, Baxtiyor aka bir jinoyat ishini bergandi. Ana o'shani yoritib chiqishim kerak. Aytgancha, seni Nargiza opang bordi-ku. Qaysi Nargiza opa? Bolalarga dars berarding. Esingdami? Institutimizga kelgan. Ha, ha, nima bo'pti Nargiza opaga? Nargiza opani erini o'ldirganlikda gumon qilishibdi. A? Shunaqa. Qanaqasiga gumon qilinadi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bilmadim, lekin eng qizig'i Nargiza opani turmush o'rtog'i Ilhom aka bilan Ayzani akasi bilan aloqasi borligi meni qiziqtiryapti. Taqdiri qara. Taqdir kelib-kelib shu ishga yana meni bog'lab qo'ydi, qara. Dunyo, qo'y shu ishlarni. Ehtiyot bo'l. O'zi o'tgan safar ko'rdik nima bo'lganini. Senga kerakmi shu ishlar? Men baribir o'z holiga qo'ya olmayman. Hali u javob berish kerak. Taqdir bekorga uchrashtirib qo'ymadi. Qaysarsan-dey. Qaysi yurak bilan ishlaysan? Quyoshni ko'zlasang oyga yetasan. Yo, nima kerak o'sha qo'rqinchli odamlarga qarshi chiqib senga? Qachongacha yomonni yaxshini suydiramiz? Assalomu alaykum, bo'jon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi yotib turdinglar. Ke asalim. Oying qani? Oyim ertalabgacha yig'lab chiqdilar. Men bilan birga uxladilar. Odam men bilan uxladilar. Boringlar. Oyinglarni chaqiringlar. O'zingizlar xonangizda qolinglar, xo'p? Boringlar. Keyin choyga chaqiraman. Ha, bechora qizim. Men shuncha yomon gapirdim. Sabr qildi, chidadi. Endi yorug'likqa chiqib, bag'riga shamol tegay deganda boshiga bu kunlar ham bormidi ya. Bo'laman, bo'laman. Assalomu alaykum. Keling. Yaxshi yotdingizmi? O'tiring, yaxshi. O'tiring. Sabrli bo'ling. Hoyjon. Mana javobimni bering. Men uyga ketay. Laylo. Shuncha yil sizning non tuzingizni yedim. Uyingizda yashadim. Endi ortiq qola olmayman. Laylo. Meni kechiring, Hoyjon. Uyimga ketaman. Jon bolam. Unaqa demang. Iltimos. Qancha ishlar boshingizga tushdi-ku. Hammasini chidab, sabr bilan o'tkazdingiz-ku. Jon bolam. Unday qilmang. Ketaman demang. Oyjon. Men bu yerda ortiq qola olmayman. Sizni tushunib turibman, bolam. Sabr qiling. Buni hammasini tayyorlayman. Balki
yolg'ondir. Oyjon. Bag'rim ezilib ketdi. Chidolmayapman. Laylo. Ketaman oyjon. Laylo. Kuchlisiz. Kuchli bo'ling. Ozgina chiday. Bularni hammasini hal qilaman, bolam. Hal qilaman. Faqat sabrli bo'ling. Ozgina o'zimizga kelaylik. Ana o'shanda ularga alohida uy-joy qilib beksa turki bormaydi. Bormaydi. Faqat bolani ko'rmaysizmi shirinligini? Uni yetim qila olmaymiz. Oyjon, mana ham tushuning. Bolam, siz aqllisiz. Shuncha narsaga chidab keldingiz. Ham ozgina kechirimli bo'ling. Ulg'ayam kunlari odam bir-birini kechira bilish kerak. Bunda ota bayni aybi yo'q. Oyjon, qana qilib kechiraman? Bolam. Bola jonim. Siz kuchlisiz. Kuchlisiz. Ha? Yana nima? 2 kundan keyin Dubayga ketar ekanman. Ha? Supurgini oldida yaxshi niyat qilish kerak edi-da, Koreyaga ketaman deb Dubayga emas. Turmush o'rtog'ingiz bilan oxirgi marta qachon ko'rishib, qachon nimadir ta'siri bilan urushganmisiz? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Hammasiga Aziza sababchi. Agar erim u bilan ko'rishmaganda bunaqa voqealar bo'lmasdi. O'tmagay, kun o'tmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Charog'on, charog'on, yuzing kunduzdan charog'on, charog'on. Menga ne kerak jahon, jahon, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam.